O'zbekistonda davlat korxonalarini xususiylashtirish dastlabki maqsadlarga erisha olmadi. Xalqaro valyuta jamg'armasi navbatdagi hisobotida O'zbekistonda 2020-yildan buyon amalga oshirilayotgan davlat korxonalarini xususiylashtirish dasturlari kutilgan dastlabki maqsadlariga to'liq erisha olmaganini qayd etdi. Jamg'arma tahliliga ko'ra, iqtisodiyotda davlat rolini qisqartirish bo'yicha muayyan huquqiy va investitsional qadamlar qo'yilganiga qaramay, yirik va strategik ahamiyatga ega korxonalar ustidan davlat nazorati hanuz saqlanib qolmoqda. Xalqaro valyuta jamg'armasi davlat aktivlarini boshqarish agentligi, O'zbekiston davlat aktivlari va O'zbekiston milliy investitsiya jamg'armasi faoliyatini e'tirof etgani holda, raqobatbardosh sohalardagi davlat korxonalari sonini keskin kamaytirish, zarar ko'rib ishlayotgan subyektlarni tugatish va bank sektoridagi davlat ulushini hozirda 63% tezroq xususiylashtirishni tavsiya etadi. Xalqaro valyuta jamg'armasining rivojlanayotgan mamlakatlarga nisbatan qo'llaydigan standart retseptlari davlat aktivlarini jadal xususiylashtirish, narxlarni liberallashtirish va davlat subsidiyalarini bekor qilish. Shunchaki xolis moliyaviy tahlil mahsullari emas. Jamg'armaning O'zbekistondagi islohotlarga bergan tanqidiy bahosi ortida bir nechta yashirin va strategik maqsadlarni ko'rish mumkin. Birinchidan, Xalqaro valyuta jamg'armasi tomonidan energetika va tog'-kon sanoati, bank sektori kabi yirik hamda daromadli davlat korxonalarini shoshilinch xususiylashtirish talabi G'arb transmilliy korporatsiyalari uchun ichki resurs va strategik aktivlarni arzon narxlarda qo'lga kiritishga yo'l ochishini anglatadi. Strategik aktivlar to'liq xususiylashtirilgach, mamlakatning iqtisodiy mustaqilligi va suvereniteti zaiflashadi. Ikkinchidan, elektr energiyasi, suv ta'minoti va transport sohalarida davlat ishtirokini hamda subsidiyalarni keskin to'xtatish tavsiyasi to'g'ridan-to'g'ri jamiyatimizdagi osoyishtalikka tahdid soladi. Xalqaro valyuta jamg'armasining Lotin Amerikasi, Afrika va postsovet hududidagi amaliyoti shuni ko'rsatadiki, bunday shoshilinch xususiylashtirish ko'p hollarda milliy sanoatning inqiroziga va tashqi moliyaviy institutlarga qaramlikni ortishiga olib kelgan. Uchinchidan, jamg'armaning bank sektoridagi davlat ulushini tanqid qilishi orqali mahalliy moliya tizimini joriy kapital tasarrufiga o'tkazish, shu orqali mamlakatning mustaqil pul, kredit va investitsiya siyosatini yuritish imkoniyatini cheklash maqsad qilingan. Xalqaro valyuta jamg'armasi kabi tashkilotlar tomonidan ilgari surilayotgan xususiylashtirish talablari O'zbekiston iqtisodiyoti va aholi ijtimoiy himoyasi uchun jiddiy tahdiddir. Davlat hokimiyati bunday begona va xatarli tavsiyalarni inobatga olishni to'xtatishi, milliy resurslarni tashqi va xususiy monopollar qo'liga topshirishdan voz kechishi zarur.